berishmoqda ve Rubin Hebash ve jamoalarının maydonda joylashuviga e'tibor qaratamiz. Andijon Alijonov G'ulomov qanot himoyasida Bubaniya Mamatkazi, Islom Mamatkazi markaziy himoyada Bekmurodov tayin zonasida biroz oldiroqda Toyirov va Abdug'aniyev qanotlarda Azimov Bashnyak markaziy hujumchi Rubin Hebay bosh murabbiy Aleksandr Xamikov 4-3-3 Mirjalol Qosimovda tanlov Komilov Denisov qanot himoyada Oybek Rustamov va Rahmonov markaziy himoyada bu haqida gaplashamiz Qosimov Tursunov tayin zonasida biroz oldiroqda Mirahmadov qanot futbolchilari Hasanov va boshlandi birinchi bo'lib Andijon to'pni o'yinga kiritdi va birinchi pas oldingi chiziqqa o'yin qanot idoralaridan biri jarima maydoni ichida qarama-qarshi qanotdan to'pni o'yinga kiritish kerak bo'ladi. Abdug'aniyev bu ishni bajarish uchun qarama-qarshi qanotga yo'l oldi. Vaziyatni takroran tomosha qilishingiz mumkin. Potrali Ergashev. Akromjon Komilovning zarbasi va to'p Andijon futbolchisiga tegdi va qaytdi. O'yin davom etadi. Darvozabon Litovga to'pni o'yinga kiritish kerak. Xo'p. Nima bo'ldi? O'sha jarima maydonida shoshmaslikni so'ramoqda bosh hakam Najafaliyev. Hebay to'pni qaytargan edi, keyin Komilovning zarbasi Bubaniyaning qayeriga tegdi, tanasigami, qo'ligami? Qo'lmi? Lekin qo'l nisbatan tabiiy holatda turgandek ko'rindi. İkinci tomondan top darvozaga borayotgandi. VAR tekshirib ko'radi. O'zi ko'rmoqchi. Uchrashuvning 15-chi daqiqasida Andijon darvozasi tomon penalti belgilanishi mumkin. VAR hakami Ibrohim Ismoilov Asker Najafaliyevni monitor yoniga chaqirdi. Top qo'lga tegdi. Bu fakt. Bu yog'iga hakamlar qarorni qabul qiladi. Qo'l bilan o'yinmi? Yoki top qo'lga tegdimi? Uning hisobida 7 gol bor. Agar hozir gol ura olsa, 8-chi golini kiritadi. Litovka unga qarshilik ko'rsatadi. Barcha jarima maydonidan tashqariga chiqish kerak. Zarba yuradigan va darvozabondan tashqari hakam mana shu holatni nazorat qilyapti. Asker Najafaliyev VAR orqali penalti belgiladi. G'iyosov zarba va gol. 0-1 Xurshid G'iyosov 10 OKMKni hisobda oldinga olib chiqmoqda va o'zining mavsumdagi Superligada 8-chi golini kiritayapti. Burchak to'plari xavfli deb aytib o'tdik. Qaysidir ma'noda mana shu holat ulanib-ulanib yakunda penaltiga sabab bo'ldi. Bubaniya sababchi bo'lib qoldi. Jamoa sardorining qo'liga to'p tegdi. Qatay emas deb aytish mumkin kimdir, lekin darvozaga kirib ketayotgan to'pni qaytarib qolgan bo'lishi mumkin deb baholayapti. Mirjahon to'p qo'lga tegdi hujumda, gol inobatga olinmaydi. Takroran ko'ramiz. Ushbu holatni mana e'tibor qarating. Arveladze. Davom etish mumkin. G'ulomov jarima maydoniga yuqoridan zarba bosh bilan. Mana imkoniyat, ammo noaniq urinish. Armin Bashnyak zarba nuqtasiga chiqib bordi. Unga pas bo'ldi. Zarba ham yo'llanyapti. Yaxshi hujum Andijondan yakunda, ammo golsiz tugayapti ushbu holat. Bu degani birinchi taym OKMKning ustunligi bilan
nihoyasiga yetmoqda. 0-1. Hokey. Va ikkinchi bo'lim boshlandi. Buni OKMK futbolchilari boshlab berishdi. Heba e'tiborimiz markazida. Jarima maydoniga yuqoridan to'p tashlab berilmoqda. Ikkinchi qavatda kurash. Hebay Bubaniya top golga tegdi. Nidachi. Mana top tashlab berilmoqda. Keyin. Denisovning qo'liga top tegdi. Kapitan o'tib ketdi. Pas. Imkoniyat bor. Zarba. Yana bir urinish. Bir amallab hozir xavf bartaraf etilyapti. Martin Boykedan top maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Litovka qo'riqlayotgan darvozasi yonida xavfli vaziyat bo'lmoqda. Mana Martin topni qanotga o'tkazib bermoqda. Muhammad Anas yaxshi o'ynadi va darhol qaytardi. G'iyosovning zarbasi keyin Boyke uzoqdan yo'llangan zarba xavfli ekan. Muhammad Karim Toyirovni aytgandiga zo'r zarbasi bor deb tepdi. Hozir Muhammad Karim top sapchib darvozaga. Bubaniya qoldirayapti. Berdiyev zarba. Yana bir urinish va top darvozaga kirmadi. Futbolchi kirib ketyapti, lekin darvozaga top kirmayapti. Rubin Hebay. O'yindan tashqari holat ham bor ekan. Qanday imkoniyatlar yuzaga kelyapti Andijon jamoasida? Kim qutqardi? 2-chi raqamda Shahboz Erkinov tushdi. Ushbu holat takrorimizga namoyish etilmoqda. Bubaniyada ofsayd bor ekan. Bu foydalana olmayapti albaniyalik va bosh hakam Asker Najafaliyev final hushtagini chaldi. Bu finaldek o'yin bo'ldi, qadrli do'stlar. 100 daqiqadan ko'p davom etdi. Hamma narsa ko'rdik, to'xtalishlar, chetlatish bo'lmadi. Penalti ko'rdik, penaltidan kiritilgan gol.